assalomu alaykum aziz muxlis zelenskiy shoyguning iddaolariga javob qildi rasmiy moskvaning ukrainaning iflos bomba qo'llash haqidagi da'volari rossiya hamma narsani tayyorlab qo'yganini ko'rsatadi bu haqida ukraina prezidenti vladimir zelenskiy rossiya mudofaa vaziri sergey shoygunin ayblovlariga izoh berdi uning so'zlariga ko'ra xalqaro hamjamiyat bunga imkon qadar qattiq javob berishi kerak agar kimdir yevropaning biz tomonida yadro qurolidan foydalanishi mumkin bo'lsa bu faqat bitta subyekt agar rossiya go'yoki ukraina nimadir tayyorlayapti desa bu bir narsani anglatadi rossiya bularning barchasini allaqachon tayyorlab qo'ygan o'ylaymanki endi dunyo imkon qadar keskin munosabatda bo'lishi kerak deydi davlat rahbari vatandoshlarga yo'llagan video murojaatida uning so'zlariga ko'ra rossiyaning yadroviy qurol tahdidi moskvaga qarshi yangi sanksiyalar va ukrainani yanada ko'proq qo'llab quvvatlash uchun asos bo'ladi avvalroq rossiya mudofaa vaziri sergey shoygu fransiya mudofaa vaziri stevasiyan lekarno turkiya mudofaa vaziri Hulusi akar va buyuk britaniya mudofaa idorasi rahbari ben uels bilan telefon orqali muloqot qilgani xabar qilingan edi muzokaralar chog'ida rossiyalik vazir ukraina tomonidan iflos bombadan foydalanishga tayyorgarligini xavotir bildirgan shoyguning da'volaridan keyin fransiya britaniya va aqsh tashqi siyosat idoralari rahbarlari bu yolg'on ekan haqida bayonot berdi